keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar jumladan ta'lim islohotlari orqali o'zbekistondagi yangi uyg'onish davri ya'ni uchinchi renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladik mehringizda ochmish hayot ko'zini madh etmoqqa shaydir bugun ovozim sizga o'xshataman quyosh yuzini oddiy muallimim aziz ustozim qalbi ezgulikka to'lalim molim ko'kka yo'lladingiz baland parvozim hamisha menga yorsiz bergan ta'lim otamday ulug'im aziz ustozim biz har birimiz hayotda qanday muvaffaqiyat va natijalarga erishgan bo'lmasak bu yutuqlarda sizlarning beqiyos hissangiz borligini doimo minnatdorlik bilan e'tirof etamiz shu bois mana shunday quvonchli kunda barcha shogirdlaringiz butun xalqimiz nomidan sizlarga yuksak hurmat ehtiromimiz ezgu tilaklarimizni bildirib chin dildan ta'zim qilamiz